Surxondaryo viloyatida murojaatlarning o'sish omillari hududlar kesimida tahlil qilinib, ular sonini kamaytirish maqsadida kompleks chora-tadbirlar dasturida ko'rsatilgan hududlarda viloyat sektor rahbarlari jami 29 marotaba ommaviy sayyor qabullar o'tkazib, 5005 nafar fuqaroning 5851 ta turli masaladagi muammolarini tinglashgan. 2738 ta muammolar hal etilgan, qolgan masalalar bo'yicha alohida nazorat o'rnatilib, mas'ullarga ko'rsatmalar berilgan. Birgina joriy yilning 16-24 avgust kunlari oralig'ida Termiz shahri, Dino, Qumqo'rg'on, Bandixon, Qiziriq, Angor, Termiz, Sherobod va Uzun tumanlarida viloyat ishchi guruhi tomonidan 8 marotaba qabullar o'tkazilib, 2104 nafar fuqarolarning 794 ta masalalari ijobiy hal etildi. Joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar murojaatlar sonini kamayishiga va fuqarolarning rozi bo'lishida muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Qabullar natijasi aholining 124 kilometr uzunlikdagi ichki ko'chalari toshlandi. Jami 54 kilometr uzunlikda suv quvurlari tortish bo'yicha amaliy harakatlarga kirishildi. 18 ta mahalla hududida transformatorlar o'rnatilib, 125 dan ortiq elektr ustunlari yangilandi. Bajarilgan ishlarni aniq misollar orqali izohlasak, Qumqo'rg'on tumanida o'tgan sayyor qabulda tumanning Hurriyat mahallasi istiqomat qilib kelayotgan Rano Ergashova turmush o'rtog'ining salomatligini tiklash hamda bandligini ta'minlash bo'yicha murojaat qilgandi. Uning masalasi shu joyning o'zida ijobiy hal etildi. Xo'janim sog'ligi bo'yicha yordam berishlarini so'radim. Ikkinchi murojaatim o'sha o'zim oliy ma'lumotman. Kollejda 20 yildan beri ishlab kelaman. Ishsiz edim. Hozirgi kunda o'sha ishsizligimda murojaat qilganimda hozirda o'zida arizalar yozdirib, o'zimizni yashab turgan mahallamizga 27-chi maktabga ish bilan ta'minlandim. Qumqo'rg'onlik Oysulton Choriyevaning ichimlik suvi masalasi qilgan murojaati evaziga 30 ta xonadon ichimlik suvi bilan ta'minlanadigan bo'ldi. 3 kunning ichida mana quvurlar yotqizilib, shu bugun ichimlik suvini qo'shib beramiz degan niyatda mana ishchilar ham ishlab yotibdi. Ichki yo'llar ta'miri bilan bog'liq masalada qilingan murojaatlar yechimiga ham darrov kirishildi. Bu bordagi murojaatlarning ham juda dolzarbligi bois ko'chalarga yo'l belgilarini o'rnatish boshlandi. Bizni avtoyo'limizga murojaat yuzasidan ichki yo'llarni toshlab berish, ichki yo'llarni ta'mirlash, ya'ni G'alaba mahallasidan fuqaro Mirzayev Toshpo'lat akani ko'chalarini grederlab toshlab berish murojaat yuzasidan o'sha ishlar tushdi. O'shalarni hozirgi kunda bartaraf qilib, keyin davlat ahamiyatidagi bo'lgan 4R1591 avtomobil yo'lida biznak qo'yib berish, ya'ni 50 tezlik, keyin maktablar orasiga 30 tezlik harakatlanuvchi, harakatni bildiruvchi yo'l belgilarini qo'yib berishni murojaat qildi. O'sha yo'l belgi 30 tezlik, 50 tezlik, sekin harakatlanish bo'yicha o'sha yo'l belgilarini qo'yib berib, bartaraf qilib berdik. Sayyor qabullar jarayonida xato va kamchiliklarga befarq bo'lmay, ularni bartaraf etish choralarini ko'rish uchun barcha mas'ullar o'z ishiga vijdonan yondashishi lozimligiga e'tibor qaratildi. Muloqotda har bir masalada qilingan murojaat diqqat bilan tinglandi va muammolarga yechim izlandi. Yuzma-yuz muloqotlar davomida uy-joy, kommunal xizmat ko'rsatish, tibbiyot, huquq-tartibot idoralari faoliyati va boshqa ijtimoiy, iqtisodiy hamda maishiy masalalarda qilingan murojaatlar ko'rib chiqildi. Qumqo'rg'on tumanida o'tkazilgan sayyor qabul davomida fuqarolar murojaatiga bepisand bo'lib, o'z xizmat vazifasiga mas'uliyatsizlik bilan yondashayotgan ayrim mas'ul tashkilot rahbarlari lavozimidan ozod etildi. Viloyat sektor rahbarlari tomonidan Termiz shahri va Termiz tumani aholisi uchun o'tkazilgan sayyor qabul ham kutilgandek qator muammolar yechimiga xizmat qildi. Termizlik Saodat Toshtemirovaning mas'ullarga o'zi yashab turgan xonadonni ta'minlash uchun qurilish materiallari hamda moddiy yordam so'rab qilgan murojaati shu yerning o'zida hal etildi. Asosiy murojaatim uy ta'mir uchun shifr bilan semen so'rab kelgan edim. Shu bugunning o'zida menga yordam berishdi. Sud to'lovga qiynalib yuruvdim. O'sha sud to'loviga ham yordam berdilar. Mehrobod mahallasida yashayman. Menga 20 ta tovuqni ajratib berishdi. Baraka topsin, rahmat. Shuningdek, sayyor qabulda kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar yangi o'quv yili uchun maktab formasini xarid qilish uchun moddiy yordam so'rashdi. Ularning murojaatlari tegishli tartibda o'rganilib, yechimiga kirishildi. Yordam puli bilan order masalasi bo'yicha bo'ldi. Murojaatimni eshitib hal qilib berishdi. Termiz shahar va Termiz tuman fuqarolari uchun o'tkazilgan sayyor qabulda 402 ta muammo tinglanib, murojaatlarning 71 tasi shu yerning o'zida ijobiy hal etildi. Sayyor qabulda viloyat sektor rahbarlariga yordam so'rab murojaat qilgan 9 nafar ayollarning moddiy ahvoli o'rganilib, oradan bir kun o'tgandan so'ng ularga 2 million so'mdan moddiy yordam puli ajratildi.
Açığı kütme gendim. Keçe müracaat kılıp, bugün neticesini gördüm. Kağızda kop gitmedi. Prezidentimizge kattakon rahmet. O'ziga ajratilgan imtiyozli uyning kreditini to'lay olmay qiynalib qolganligini aytgan Dilfuza Xo'jamiyorovaning murojaati ham mas'ullar e'tiboridan chetda qolmadi. Uning muammosi o'z yechimini topib, moddiy yordam puli ajratib berildi. Sayr qabulini eshitib borib qatnashgandik. Bizga naqd pul ko'rinishida 2 milliondan pul ajratdilar. Katta rahmat. Sayyor qabuldan motokultivator so'rab murojaat qilgan Husniddin Azimovning murojaati ham o'rganib chiqilib, 2 kun ichida ijobiy hal etildi. Qabulda o'qish uchun shartnoma pulini to'lash bilan bog'liq muammosiga yechim so'ragan oliy ta'lim muassasasi talabalarning sharoiti o'rganilib, ularning kontrakt to'lovlari to'lab berildi. Saodat Yakubovaning ham jigar ko'chirib o'tkazish amaliyoti uchun moddiy mablag'i yo'q edi. U viloyat mutasaddilariga shu masala yuzasidan murojaat etdi. Va uning murojaati o'rganildi va qisqa muddatda o'z yechimini topdi. Hindistonning Dehli shahriga ko'rikka borish uchun unga 30 million so'm ajratilib, xarajatlari qoplab berildi. Murojaat qilgan edim, murojaatimizni ko'rib chiqib, hal qilib berishdi. Menga 30 million so'm ajratib berishdilar. Buncha men muhtaram prezidentimizga kattakon rahmat aytaman. Ma'lumot o'rnida Saqobat va ko'mak jamg'armasi hisobidan 2022 yilning o'tgan davri mobaynida 5 milliard 424 million so'm pul mablag'lari aynan fuqarolarning murojaatlari asosida ularning sog'lig'ini tiklash, o'qish uchun kontrakt to'lovlarini to'lab berish, uy-joy muammolari va ijtimoiy himoya masalalarini ijobiy hal etishga yo'naltirilgan. Dino tumanida o'tkazilgan sayyor qabul davomida aksariyat murojaatlardagi ijtimoiy-iqtisodiy muammolar o'z joyida hal etilib, murojaatchilarning talabi qondirildi. Maktabda suv Maktabimda suv ichmaydi. 6 metrda suv chiqarib qo'yib, shu suv ichyapti balalar. Odamlar nima qanday nima ichadi? Qarang, qishloqda 5 ta skvojnik bor. Shundan biroq 100 metr truba tortib keldi. 100 metr truba yordam bersang, shu bitta bersang. Shuma shu masalami shukratga aytsin, qo'shib beradi 100 metr turbani. Sayyor qabul davomida barcha murojaatlar ijobiy hal etildi deya olmaymiz va buning imkoni ham yo'q. Asosiy maqsad odamlarni qiynab turgani katta kichik masalalarni aniqlash va kelgusida ularni bartaraf etish yuzasidan aniq choralar ko'rish. Bandixon tumanida bo'lib o'tgan sayyor qabullar hudud aholisining farovonligini oshirishda ayni muddao bo'ldi. Masalan, 3 dona yangi transformator o'rnatildi. Bittasi rekonstruksiya qilinib, 6.5 kilometrga tortilgan elektr kabellari yangisiga almashtirildi. Eski yog'och usullar o'rniga beton tayanchlar o'rnatildi. Bu sayyor harakatlar aholining elektr ta'minoti bilan bog'liq muammolariga yechim bo'ldi deyish mumkin. Bizning Bandixon mahallamizda 785 ta xonadon mavjud bo'lib, mahallamizda 33 ta ko'cha mavjud. Ayrim ko'chalarimizda transformatorlar eskirganligi sababli elektr tokidan muammolar vujudga kelayotgan edi. Jumladan O'zbekiston ko'chamizda transformatorimiz eskirganligi sababli kuchlanish yetkazib berilmadi. Aholi talabiga javob bermaganligi uchun fuqarolarimiz bilan birgalikda murojaat qilib yangi transformator so'ragan edik. Mana hozirgi kunda ko'rib turganlaringizdek 400 kilovatlik yangi transformator o'rnatib berishdi. Yangi transformator o'rnatilgandan keyin O'zbekiston ko'chamizda elektr energiyasi juda yaxshilandi. Oldingi holatiga qaytib, hamma bu elektr energiyasidan unumli foydalanmoqda. Elektr energiyaning sifati ham oshdi. Sayyor qabulda yozda tuproq, qishda loy kechib yashayotgan Bektepa mahallasi ahli nomidan murojaat qilgan nuroniylarning yuzi yori bo'ldi. Bo'lsa, bu masala yechimiga shu zahotiyoq kirishildi. 2003 yildan beri mana shuda istiqomat qilaman. Oldingi davr bilan hozirgi davr juda ham qulayliklar yaratilib keldi. Mana transformatorimizni oldingi davrini ko'rsak, portlashlar bular edi. To'g'risi, noqulaylik biz qorong'uliklarda ham qolib ketgan kunlarimiz juda ham ko'p bo'lgan. Hozir juda rahmat. Mana yangi bizga zamonaviy 2 talik mana transformator qo'yildi. Biz xursandmiz. Keyin mana bu yo'llarimiz ham oldin ishlarda juda ham loy bo'lar edi. O'tishimiz qiyin, qiynalib o'tishardik bu yerdan. Mana endi esa xursand bo'laman. Mana toshlar to'g'ilib, yana asfalt bo'ladi. Rahmat buning uchun. Muxtasar aytganda, davlat rahbari tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslar zamirda avvalo aholi bilan ishlashning yangi tizimini joriy etish, ularga munosib turmush sharoitlarini yaratib berish kabi maqsadlar mujassam. Bunday ishlash mexanizmi esa odamlarning muammolariga o'z vaqtida yechim topish imkonini beradi. Eng muhimi, bu yo'l orqali xalqimizning davlat idoralariga bo'lgan ishonchi yanada mustahkamlanadi.